Assalomu alaykum kanalimiz tomoshabinlari. Bugun Alisher Usmonov haqida sizga ajoyib videoni taqdim etamiz. Ushbu videoni so'ngiga qadar tomosha qiling. Sababi esa Alisher Usmonov o'z meros haqida aytib o'tgan. Ushbu videoga like bosing, sababi barcha bu videoni ko'rish kerak. Biz esa boshladik. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va soch to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. O'zbekiston iqtisodiyoti uzoq vaqt egri ko'zgular mamlakatida yashadi. Alisher Usmonov. Alisher Usmonov Forbes jurnaliga bergan intervyusida O'zbekistondagi o'zgarishlar, prezident Shavkat Mirziyoyev va mamlakatga investitsiya kiritish rejalari haqida so'zladi. Rossiyalik tadbirkor UCM Holdings asoschisi Alisher Usmonov keyingi yil oxiriga qadar O'zbekistondagi loyihalarga 300-400 million dollarga yaqin investitsiya kiritishni rejalashtirayotganini ma'lum qildi. Milliarder o'z rejalari to'g'risida Forbes jurnaliga bergan intervyusida so'zladi. Avgustda tadbirkor Arsenal FK'ning 30% aksiyalarini o'sha vaqtda futbol klubining 67% aksiyalariga egalik qilgan biznesmen Sten Kronka sotdi. Kronk bilan shartnoma miqdori 550 million funtni tashkil etdi. Alisher Usmonovning so'zlariga ko'ra, u Arsenalga 150 million funt investitsiya kiritgan. Olingan pullarning bir qismini u Toshkentdagi Islom madaniyati markazi qurilishiga sarfladi. Markaz qurilishi budjetiga mening hissam 100 million dollar. Bundan tashqari jamg'armamiz orqali O'zbekiston qishloqlarini rivojlantirishga hissa qo'shamiz. O'zbekiston hukumatining Jahon banki bilan qo'shma dasturi bor. Dastur loyihalaridan biri qishloqlarni jumladan mening kichik vatanim Namangan viloyatidagilarni rivojlantirish. Mazkur loyihaga biz umumiy miqdorda 100 million dollar kiritamiz. Yana sport investitsiya loyihasi ham bor. Bu ham 100 million dollar. Umumiy olganda kelgusi yil oxiriga qadar O'zbekistonga 300-400 million dollar kiritiladi, dedi Alisher Usmonov. Investitsiyalar faqatgina ijtimoiy loyihalarga yo'naltiriladi. Boshqalarga kiritmayman, deya ta'kidladi u. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, u na Rossiyada, na O'zbekistonda biznes yuritishni istamaydi. Bugun mening 80% vaqtim Xalqaro qilichbozlik federatsiyasiga rahbarlik qilishga ketmoqda. 9 dekabr kuni 105 yoshga to'ldik va biz yubiley munosabati bilan Parijda federatsiyaga asos solingan shaharda marosim o'tkazamiz. Biz hayot bo'lmish barcha olimpiada chempionlari, barcha ko'p karra jahon chempionlari, barcha federatsiyalar va jahon sportining barcha rahbarlarini taklif qilamiz. Bunday tadbirni o'tkazish uchun katta kuch bilan ishlash lozim, dedi u. Alisher Usmonov O'zbekistonda Missis filiali, Moskva Po'lat va Qotishmalar instituti, Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti filiali ochilishidagi o'z ishtiroki to'g'risida ham so'zladi. Odatda Alisher Usmonovning insonparvarlik loyihalari bilan san'at, fan va sport jamg'armasi shug'ullanadi. Biroq Missis Metalloinvest USM Holdings tarkibiga kiradi, orqali moliyalashtirilmoqda. O'zbekistonlik talabalarning Moskvada tahsil olishi uchun Alisher Usmonov maqsadli jamg'arma muayyan miqdorda mablag' kiritdi. Forbes jurnalining O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni SSRning birinchi prezidenti Mixail Gorbachev bilan solishtirish mumkinmi? Degan savolga Alisher Usmonov quyidagicha javob qildi.
U Gorbachev emas. Gorbachevdan farqli ravishda u o'zining aniq rejalariga ega. U haqiqiy vatanparvar va hech qachon O'zbekiston davlatining yemirilishiga yo'l qo'ymaydi. Uni hech kim bilan solishtirib bo'lmaydi. U yetarlicha mustaqil va ehtimol u iqtisodiyotda o'sish bo'lishini istaydigan sharqona rahbarning yangi namunasi bo'ladi. Men bunga ishonaman, dedi tadbirkor. Alisher Usmonovning fikricha, O'zbekistonda xususiylashtirish jarayoni yetarlicha rasmiy kechgan. Barchasi davlat qo'lida qoldi. U yerda sobiq ittifoq davlat rejasi asos solgan kvazikapitalistik tizim bor edi. Bunday merosni qabul qilib olgan yangi prezident ham siyosiy ham iqtisodiy ko'lamda keskin o'zgarishlarni amalga oshirdi, dedi u. Siyosatda muvaffaqiyat yoki muvaffaqiyatsizlik juda tez aniqlanadi. O'zbekistonning siyosatdagi yutuqlari ochiq-oydin. Ularni butun dunyo tan oldi, deya davom ettirdi tadbirkor. Siyosiy mahbuslar ozod qilindi. Mamlakat ochiqroq bo'ldi. Sayyohlar oqimi ancha o'sdi. Iqtisodiyotda siyosatdan farqli ravishda juda ehtiyotkor ketmoq lozim, deb hisoblaydi Alisher Usmonov. Alisher Usmonov o'z boyliklarini kimga vasiyat qilishi mumkin? Ekspertlar fikriga ko'ra, boy ishbilarmonlarning to'g'ridan-to'g'ri vorislari har doim ham yaxshi boshqaruvchi bo'la olmaydi. Rossiyada yangi qabul qilinayotgan qonunga ko'ra, badavlat fuqarolar o'z nomlari bilan ataluvchi meros fondlari va mukofotlar ta'sis qilishlari mumkin bo'ladi, deb xabar beradi Sputnik nashri. Yangi joriy etilayotgan mexanizm badavlat ishbilarmonlarning mol-mulklaridan ularning vafotidan keyin ham qoldirilgan vasiyatnomaga muvofiq samarali boshqarish, ko'paytirish va xayriya maqsadlarda foydalanish imkonini yaratadi. Ikkinchidan, ayrim badavlat biznesmenlar o'z vorislarining xavfsizligini o'ylab ham ana shunday qarorga kelishgan. Xususan 2017-yilda boyligi 14.4 milliard dollar baholangan Alpha Group egasi milliarder Mikhail Friedman ana shunday fikr bildirgan edi. Undan tashqari mol-mulki 15.2 milliard baholangan Alisher Usmonov daromadi 14.3 milliard dollar bo'lgan Narkiniel kompaniyasi prezidenti Vladimir Potanin ham o'z boyliklarining katta qismini meros fondlariga o'tkazish va kelajakda ulardan jamoatchilik manfaatlari uchun foydalanish niyatlari borligini bildirishgan edi. Xabarda aytilishiga ko'ra, Rossiyada ana shunday meros fondlariga ehtiyoj ancha vaqtdan beri bor edi. Lekin taalluqli qonun bo'lmagani tufayli oldin bunday amaliyotlar Buyuk Britaniya yoki boshqa mamlakatlar orqali amalga oshirilgan edi. Yangi qonun kuchga kirsa, Rossiyada 2018-yilning 1-sentyabrdan boshlab meros fondlari tashkil qilish mumkin bo'ladi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, rossiyalik biznesmenlar xayriya maqsadlarida yildan yilga ko'proq mablag' sarflab kelmoqdalar. Mablag'lar nafaqat jismoniy shaxslar, balki kompaniyalar tomonidan ham sarflanmoqda. O'zA Milliy axborot agentligi asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonovning muvaffaqiyatga erishish tarixi haqida maqola e'lon qildi. Uni to'lig'icha keltirib o'tamiz. Bloomberg agentligining bergan xabariga qaraganda, Alisher Usmonov Microsoft kompaniyasining asoschisi Bill Gates bilan boshlanadigan dunyoning 100 nafar eng boy kishilari qatoridan o'rin olgan. Alisher Usmonov 65 yoshda, Namangan viloyatining Chust shahrida tavallud topgan. Tadbirkor. Rossiyadagi UCM Usmonov Holdings kompaniyasining asoschisi. Yo'q, bu ishni qilish mumkin emas. Bizga bu to'g'ri kelmaydi. Ular mutlaqo boshqa narsa deb turganida, Alisher Usmonov shu ishni qilsa bo'ladi, deydi.
shu ishni bajaradi va aytgan gapining ustidan chiqadi. Bu uning hayotda to'plagan boy tajribasidan tashqari irodasidan, ko'p qirrali qobiliyati, fe'lu atvoridan darak beradi va hayotning tasdiqlashi bo'yicha tadbirkor tabiatidagi bu xislat uning katta muvaffaqiyatlarining asosi va garovi bo'lib xizmat qilmoqda. Men barcha ishlarni, butun kompaniyalarni sinchkovlik bilan ipidan ignasigacha juda puxta o'rganaman. Odamlarga ishonaman. Ma'qul bo'lgan paytda mening talablarimga to'g'ri keladigan odamga hamma narsamni ishonib topshirishga tayyorman. Sabot matonatdan tashqari hissiyotlarga beriladigan odatim ham yo'q emas. Alisher Burxonovich Usmonov u yoki bu voqea xususida biror bir fikr bildiradigan bo'lsa, odatda uning o'ziga xos fikri, munosabati atrofdagilarning e'tiborisiz qolmaydi. Gap so'zining ta'sir kuchi katta, sezilarli bo'lgan Rossiyaning eng badavlat milliarder tadbirkorlardan hisoblanadi, deyishadi uni bilganlar. Amerikaning Forbes jurnali chop etila boshlaganiga 10 yil to'lishi munosabati bilan Rossiyada kim yaxshi yashaydi deb 2013-yil o'tkazilgan savol-javobda bunday kishilardan Rossiyada 200 nafari borligi ma'lum bo'lgan. Ro'yxat Alisher Usmonov nomi bilan boshlanadi. Metalla Invest ham muassisi Usmonov 17.6 milliard dollar mol-mulkka ega deb qayd etiladi jurnal sahifalarida. Alisher Usmonov 2 yildan buyon Forbes jurnalidagi rus mulkdorlar reytingi ro'yxatining 1 o'rnida turdi. Usmonov ketidan Alfa Group'ning ham muassisi Mikhail Fridman, undan keyin Novatek'ning ham muassisi Leonid Mikhelson, ana undan keyin Viktor Vekselberg, Lukoil prezidenti Vagit Alekperov, abadiy bo'ydoq deb nom chiqargan Mikhail Proxorov, 7 bolaning otasi Roman Abramovichlar turishadi. Ko'p bolali otaning ustidan hazillashib, bolalar boshini ko'paytiraman deb biznesda orqada qolayotgan Roman Abramovich o'zining 10 milliard 200 million dollari bilan bu ro'yxatda 13-chi o'ringa tushib qolibdi. Vijdon pulning quli bo'lmasligi, eng muhimi pul vijdonni so'ndirmasligi ham, o'ldirmasligi ham kerak. Vijdonim bilan kelishgan holda hamohang yashayman. Bu mening hayotdagi bosh va muhim maqsadim. Men hamma vaqt bir narsani qaytarishdan tolmayman. O'z xohish ixtiyorim bilan emas. Ta'sir deymizmi? Tazyiq ostida deymizmi? Tasodifan biznesmen bo'lib qolganman. Gapning kalamullosini aytadigan bo'lsak, pul, mablag' yoki daromad hayotimning asl maqsadi emas. Turli davlat va nodavlat radio, gazeta, televideniya yoki internet e'lon qilayotgan reytinglar boy badavlat biznesmenlarning asl holati haqida aniq ma'lumot bermaydi, deydi Alisher Usmonov. Shu yerda multimillioner yoki milliarder Alisher Usmonov o'zining bosh maqsadini, hayotiy shiorini e'lon qilgandek bo'ldi. Gap shundaki, biznesmenning butun mol-mulki uning umr bo'yi o'zi uchun, yaqin kishilari uchun, xayr sadaqa uchun, ya'ni homiylik yo'lida sarf qiladigan xarajatlarning yig'indisi bilan o'lchanadi. Qolgan mablag'i uniki emas. Mablag'larim meni yangi ishlarga, loyihalarni amalga oshirishga chorlaydi. Kattadan katta ijtimoiy loyihalarni ro'yobga chiqarish, hayotga tatbiq etish imkonini beradi. Men yaqin orada san'at va sport xayriya fondimni o'zimning bosh tashkilotim deb hisoblasam kerak, deydi jahonga mashhur tadbirkor. Tadbirkorning bu gapini unchalik anglay olganimiz yo'q. Bu gapidan u nima ishbilarmonlikni tashlab, faqat sport va homiylik bilan shug'ullanmoqchimi? Yana bilmadik. Har holda uning shunday fikri, niyati ham yo'q emas. Xorijlik biznesmenlarning ta'kidlashi bo'yicha O'zbekistonda ishbilarmonlik tadbirkorlik bilan keng ko'lamda shug'ullanish imkoniyatlari chorak asrdan buyon mana endi ro'yobga chiqa boshladi. Mamlakat iqtisodiyotini ravnaq toptirib, xalq turmush sharoitini ko'tarishga xizmat qiladigan bu xosiyatli jarayonning ko'pchilikka, ayniqsa jahon hamjamiyatiga tushunarli qonun-qoidalari ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilmoqda. O'zbekiston shaxdam qadam tashlab katta sur'atlar bilan rivojlanayotgan bugungi dorilomon kunlarda Rossiyada yashaydigan va bir daqiqa bo'lsa ham vatanini unutmagan hamyurtlarimizning o'z vataniga, ona yeriga qiziqishi ortdi. Ular O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlarda ishtirok etish istaklarini bildirishmoqda. Moskva ommaviy axborot vositalarining xabariga qaraganda namanganlik jahonga mashhur biznesmen Alisher Usmonov Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlashga yo'naltirgan xatti-harakatlarini ancha faollashtirgan. Alisher
Alisher Usmonov Rossiyada istiqomat qiladigan jahonga mashhur o'zbek biznesmeni. Hozir u o'zining nomidagi USM Holdings kompaniyasining 48% aksiyalari paketiga va Baykaldagi Metallo Invest Tohkon kompaniyasiga ega. Shuningdek, Usmonovning Novi Media Holding, Kommersant nashriyot uyi, Himki Group developmentida ham salmoqli ulushi bor. Alisher Usmonov 1953-yili 9-sentyabr kuni Chus shahrida tug'ilgan. Uning oilasi kambag'allik nima ekanligini bilmaydigan oilalardan edi. Otasi Toshkent shahar prokurori bo'lib ishlagan. Unga bolaligidan istagan narsasini muhayyo ettirishardi. Boy oilaning to'q bolalari katta bo'lganida kim bo'lishi masalasi juda bahsli va noma'lum. O'zga to'q kamchiligi yo'q oilalardan kim qancha va qanday odamlar chiqmadi deysiz. Oila boshlig'i Burxonata Usmonov qattiqqo'l bolalarning ko'ngliga qarab o'tirmaydigan talabchan kishi bo'lib, oilada ham, do'stlari orasida ham katta hurmatga sazovor bo'lgan kishi edi. U o'g'lining o'qishga va sportga bo'lgan qiziqishini ko'rib, uni qo'llab-quvvatladi. Yog'ochdan yo'nalgan qilich bilan qilichbozlik qilayotganini ko'rib esa, unga kerakli bo'lgan barcha sport asbob va anjomlarini sotib olib beradi va qilichbozlik seksiyasiga borib yozdiradi. Alisher sport bilan shunchaki hazilakam emas, balki jiddiy ravishda shug'ullana boshladi va hamma bo'sh vaqtlarini sport mashg'ulotlarida o'tkazdi. U tez orada sevgan sport turi bo'yicha jiddiy natijalarni qo'lga kirita boshladi va sport olamida musobaqalarda qilichbozlar orasida doimo g'olib chiqadigan Alisher ismli yosh bola paydo bo'ladi. Yarim yil o'tar-o'tmas u Respublika o'smirlar terma jamoasi tarkibiga olindi. Bir nechta jiddiy raqiblar bilan o'tgan g'alabalardan so'ng esa SSR terma jamoasiga olindi. Chustlik o'spirin ko'p o'qiydigan romantik bola edi. U yoshligida fransuz yozuvchisi Aleksandr Dyumaning mashhur 3 mushketyor, 3 qilichboz romanini o'qib, sportning qilichbozlik turi fehtovaniya bilan shug'ullanishga qaror qiladi. 2 yil mashqdan so'ng yosh qilichboz Alisher Usmonov Respublika terma jamoasiga qabul qilinadi. Ko'p o'tmay u o'z kasbining ustasi, sport masteri unvonini oladi. Bu bilan u qoniqmaydi. Bu sohada yanada yuqoriroq natijalarga erishish uchun u qattiq harakat qiladi va eng yosh mohir qilichboz sifatida SSR terma komandasi musobaqalarida qatnash huquqini qo'lga kiritadi.